Ha, men sizdan o'simlikning yangi turini yaratman. Nima? Ha. Men bunga qarshiman. Axir bu ahmoqona g'oyaku. Menga ahmoqgarchiliklar yoqadi. Siz tushunmayapsiz shekilli. Keling, sizga yaxshisi o'zim tushuntirib bera qolaman. Doktor Misselining ildizlonlari. Demak, iki turdagi mo'jizakor o'simliklarning gulchanglarini aralashtirib bo'lmaydi. Va bu tajribaning oxiri o'simlikning o'limi bilan tugaydi. Va hokazo, men universitetni oliyga tugatganman. Sen soyis to'g'ri aytding, Misseli. Biroq universitet qo'llamasining muallifi menman. Bu nazariya aslida noto'g'ri emas. Uni o'zim xato tahlil qilganman. Bu bilan nima demoqchisiz? Misil, aslida mo'jizakor o'simliklar mo'jiza yaratishga qodir. Sizlarning bir-biringizga munosabatingiz mo'jizaning o'zginasi. Xavotir olma. Dave o'z ishining ustasi. Men qo'rqayotganim yo'q. Misel dunyodagi eng ajoyib o'simlik.